Onam bilmaydi-da farzandini qandayligini. Ishonadi Munisam aytgan so'zimga. Bir kun aytgan yolg'onlarim o'zimni yeydi. Faqat onam jon bolam deb g'amimni yeydi. Aldamasam bo'lmaydi axir. Ichimdagi dardim aytsam kuyib ketadi. Qanoti yo'q farishtam onajonimga o'zini dardlari o'zi yetadi. O'ziga olmadi yangi bir ko'ylak, sho'rlik dadam bolam deb o'zini unutdi. Qarindoshni to'ylari-yu ma'rakalarda o'sha eski ko'ylagini kiyib yuribdi. Erkakning omadi bilan o'ynashma, bu so'zlarni qaysi ahmoq uyalmay aytdi. Dadam topgan pullari sira omadmas. Hammasiga Alloh guvoh, ko'rib turibdi. Sulaymonov.